muvaffaqiyat formulasi deb bitta formulani o'rgatishdi demak energiya ko'paytirilgan harakat ko'paytirilgan holat teng natija dedi demak inson qachon energichный bo'ladi energiyasi bo'ladi va shunga yarasha harakat qiladi va shu holatda o'zini his qiladi bu unga natija beradi deb aytdi bunday ko'rib turib to'xta bu o'zi uz, o'zimizni islomiy tushunchaku qanday qilib qarang energiya bu nima energiya bu duo azizlar allohdan so'rash duo ollohga bo'lgan ishonchi kuchli bo'lgan inson so'raydi olloh taolo nima deydi mendan so'ragan insonga beraman demak bu bizga energiya beradi keyin harakat demak bu harakat harakat degan joyda bitta rivoyat bor bilaslara mariyam onamiz homilador bo'lib qiynalib turgan paytda shunday kuch ketayotgan bir paytda ya'ni o'sha tug'ish arafasida kelganda bo'lganmi juda yam holsiz bo'lgan paytda shunaqa bir ollohga nido qiladiki allohdan so'raydiki ey olloh menga kuch ber menga kuch ber deb so'raydi va alloh taolo aytadiki vahiy keladi ollohdan vahiy keladiki nima bo'ladi oldingdagi xurmo daraxtini silkit o'sha şey paytda bilamizki xurmo daraxtini kattaligi shunchalik darajada bo'lganki eng kuchli baquvvat insonlar ham u xurmo daraxtini silkitish u yoqda tursin joyidan umuman qimlata olmagan lekin vahiy keladiki xurmo daraxtini silkit va mariyam onamiz qo'llari bilan xurmo oldidagi xurmo daraxtiga shunday tegar ekan xurmolar tushishni boshlaydi bu nima degani sababini qiling degani ya'ni nimadir de so'radingizmi sababini qiling ya'ni harakatini qilib qo'ying duo qildingiz sababini qiling sababini qilganingizdan keyin mana bu eng kuchlisi azizlar holat holat nima degani siz o'sha holatga tushing duoda so'radingiz ollohdan so'radingiz shunga yarasha harakat qilyapsiz va olloh berishi aniq deb turib holatga tushishingiz kerak menga baribir beradi olloh chunki men undan so'radim deb turib siz shu holatga tushishingiz kerak siz katta pul topishni so'radingizmi ollohdan demak katta pul topgan insonni holatiga tushishni boshlang siz ollohdan qaysidir universitetga kirish haqida so'radingizmi demak o'sha universitetning studentlik haqida o'ylang men o'sha universitet studentiman deb o'zigizga xuddi shu holatni ravo ko'ring nima uchun chunki siz ollohdan so'radingiz agar sizni ollohga bo'lgan ishonchingiz yuqori bo'lsa o'sha holatga tusha boshlaysiz ya'ni shak shubhadan xoli bo'ling degani allohdan so'radingizmi shubha qilmang bir e, xillarni uchratganmanr so'ragandim bermadi baribir shuning uchun so'ramayman boshqa deydi deb shirk keltirib qo'yadi ya'ni allohga shubha bilan qarab qo'yadi e so'ragandim bermadi degandan keyin qaytib so'rashni xohlamaydi bu demak azizlar holat mana shu uchta narsa sabab deyiladi uchta narsa siz sabab sababini qiling allohdan so'rang va sababini qiling natija nima deymiz ollohdan natija bu allohdan siz natija haqida bosh qotirmang natijani ollohga soling siz sababini qilish haqida bosh qotiring